Bugün yurtimizda aholining bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish, mahallabay ishlash tizimini takomillashtirish maqsadida qator madaniy-ma'rifiy tadbirlar o'tkazilmoqda. Mazkur ishlarning uzviy davomi sifatida Energetika vazirligi va Issiqlik elektr stantsiyalari tomonidan poytaxtimizning Yashnobod tumanidagi Alimkent hamda Asalobod mahallasida haftaning har payshanba kuni an'anaviy tarzda madaniy ko'ngilochar tadbirlar yo'lga qo'yildi. Muxbirimiz lavhasi shu haqda. Tadbirda so'z olganlar davlatimiz rahbari boshchiligida xalqimiz hayotini yaxshilash, ayollarni qo'llab-quvvatlash, yoshlarga keng imkoniyatlar yaratish, qariyalarni e'zozlash, bir so'z bilan aytganda inson qadrini ulug'lash, tinch va erkin hayotni asrash kabi yo'nalishlarda olib borilayotgan ijobiy o'zgarishlar haqida fikr yuritdi. Tadbirlarni o'tkazishimizdan maqsad aholimizning ruhiyatini ko'tarish, ishdan keyingi bo'sh vaqtlarini unumli o'tkazish, mana madaniy hordiq chiqarish shu maqsadida shu tadbirlarni tashkil qilyapmiz. Energetika vazirligini tashabbusi bilan homiyligida mana ko'rib turganingizdek tadbir o'tkazilyapti. Aholimizning kayfiyati zo'r. Dar haqiqat, mahallabay ishlash tizimi yo'lga qo'yilgach, Energetika vazirligi va Issiqlik elektr stantsiyalari aksiyadorlik jamiyati tomonidan Alimkent mahallasida keng ko'lamli obodonlashtirish ishlari olib borildi. Hududda bolalar maydonchasi barpo etilib, ko'kalamzorlashtirildi. Yashil makon loyihasi doirasida 1000ga yaqin gul, daraxt va manzarali ko'chatlar ekildi. Mahalliy aholining, ayniqsa yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, ma'naviy hordiq chiqarishlariga ko'maklashish maqsadida tashkil etilgan tadbirning bu galgisi ham ko'tarinki kayfiyatda o'tdi. San'atkorlar hamda sirk ustalarining chiqishlari davraga yanada fayz olib kirdi. Urolbek Hamidullayev, Akrom Turg'unov, Hudud informatsion dasturi uchun.